Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari, Fayzli Bek oshxonasiga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda qarsildoq hamda souslari bilan birgalikda baliq qavuramiz va qizil lavlagidan ajoyib vitaminlarga boy salat tayyorlaymiz. Baliqlarimizni yaxshilab tozalab, men marazinlikda muzlatganman. Endi mana shu baliqni yana oldim va yaxshilab yuvib, mana shunday bo'laklarga bo'lib oldim. Mana baliqlarni ham chiroyli qilib to'g'rab oldim. Endi buni tabga ko'ra tuzlab, biroz vaqtga tuzlari baliqqa yaxshilab singuncha olib qo'yamiz. Baliqlarni yaxshilab tuzlab bo'lgandan so'ng, ustini yopib yarim soatga qoldirdim. Bu arada men baliq uchun sous tayyorladim. Souslarimizni men bankaga tayyorladim. Buni sababini keyin aytaman. Bankaga 2 osh qoshiq tomat pastasi, tabga ko'ra tuz va qaynab sovutilgan suv soldim. So'ng oldindan to'g'rab olgan 2-3 tish chesnok solib mana shunday aralashtirdim. Bankaga tayyorlashimning sababi mana shunday qopqog'ini yopib yaxshilab aralashtirsangiz, chesnokni o'zgacha ta'mlari chiqib, sousimiz yanada mazali bo'ladi. Bu arada men qizil lavlagli salatimni tayyorlab oldim. Qizil lavlagli salatga siz xohlagan va uyingizda bor mahsulotlardan solishingiz mumkin. Men 3 ta qizil lavlagi, 5 ta tuxum va ozgina kolbasa va konservalangan makkajo'xor va garoqlarni solib, tabga ko'ra tuz va ozgina qora murch va mayonez solib yaxshilab aralashtirib oldim. Lavlagi, kolbasa, tuxumlarni hammasini kubikcha qilib to'g'rab oldim. 2 dona tuxumni salat ustini bezatish uchun olib qo'ydim. Mana vitaminlarga boy salatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni tuzlari sabzavotlarga yaxshi singishi uchun biroz vaqtga olib qo'yamiz. Endi bu arada biz tayyor bo'lgan baliqlarimizni mana shunday unga bilab qavurib olamiz. Baliqni olib, ikki tarafi mana shunday unga yaxshilab bilab olamiz va qizib turgan yog'imizga baliqlarning ikki tarafini qip-qizil qilib qavurib olamiz. Baliqlarimizni mana shunday birin-ketin qizartirib, qovurib olamiz. Qovurilgan baliq ustiga oldindan tayyorlab olgan souslarimizni quyib, qolgan baliqlar yana qovurilguncha ustini yopib olib qo'yamiz. Bankani ochganimda sousdan yoqimli hidlar taraldi. Juda yoqimli va mazali sous bo'ldi. Sizlarga ham shunday tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Agar sizlarda ko'kat bo'lsa, ko'kat solsangiz ham juda mazali bo'ladi. Qolgan baliqlar ham qavrilgandan so'ng yana shu ketma-ketlikda taxlab, ustiga sous quyib, yana ustini yopib olib qo'yamiz. Bu arada chesnokli sousimiz qavrilgan baliqlarga singib, yanada mazali bo'ladi. Mana ajoyib va qarsildoq sousli baliqlarimiz ham tayyor bo'ldi. Bitta kichkina tarelkachaga sous solmadim. Bunisiga sous qo'ydim va xohishga ko'ra ustiga limon soklaridan sepib, dasturxonga tortamiz. Hammaga yoqimli ishtaha. Sous solgan baliqlarimiz ham juda qarsildoq bo'ladi. Hech ham sousga bukib qolmaydi. Sizlarga ham shu usulda tayyorlab ko'rishlaringizni
tavsiya qilaman. Endi salatlarimizni aralashtirib, salatimizni ham idishimizga solib, bezatib olamiz. Mana vitaminlarga boy salatimiz ham dasturxonga qo'yishga tayyor. Hammaga yoqimli ishtaha. Videom sizlarga yoqqan bo'lsa like bosib, o'z yaqinlaringizga ham yuborib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.